Vas-y, Qu'est-ce qu'il y a? Ouais, musique! Ah, musique! On passe le plus gagné à Natchim et Yetam. Ne vous y êtes pas là, qui n'a pas de mal, qui n'a pas de mal, qui n'a pas de mal. Камилочка, Камилочка. Красивая моя. А душу. Хотя я в Санэле, а не кяла. Да, вот мы кидали. Я вот так и нам еще там пока не уйду. Ну, сукин, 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 Ekrandan nazar o'tib o'tir, ekranga like bosamiz qadrdonlar, keyin chaqiramiz. A buni juda ham bir boshqa taqinash bo'ladi. Kichkina qaro ekranda. O'ylasang erkak bo'lmasa pasol naqoy bo'l. Davay, davay, davay. O'ylasang erkak o'yna. Mana davay. Ay yalang, avval qaro o'tirishing. Qadrdonlar ekranga like bosinglar, ekranga like bosinglar. O'g'larni endi sekin ko'taryapman. Bu o'g'lim sekin mana futbolga yetib ishtonni yetdi, hozir ekran zaps bo'lyapti. Ertaga seni ko'tarilishingga yaxshi odam bo'ladi yetib. Agar ko'tarilib ketsa, meni hali tuzumga tuzog'imga tupurmagin, ko'r bo'lasan. Birini ikki bo'lmaydi. Birini ikki bo'lmaydi. Etingni agar menga tashlaydigan bo'lsangiz. Qadrdonlar, agarda 330 ta podarka bo'lsa, bilasiz, irg'itib olinglar. Irg'itib olinglar. Qo'l aytinglar, bunisi shuni tashlaganlikda. Qo'l, skip sudrayman mana shu bolani. Bosdagi. Bosdagi onasi men uchun. Ha, baqirma. Bosdagi. Nima baqirasan? Skaman, bosdagi. Men qarab turing, takada skaman. Futbol so'kinmasalar, o'yinda o'yin bo'laveradi. Hatto oylab ham ko'rayotganlar bor, uyda ko'rayotganlar bor. Unaqa ajab tarbiyasizlik. Gaplar. Sultan, sen u gapni gapirma. Bosdagi, bosdagi chiqarlar. Bitta shuni skip sudrayapti. Bitta ovozga beraylik. Bitta ovozga beraylik. Nasi gaplaringga ham qarab turgin yomon qilaman agar mashina raund yutsam bor ishonaver. Hayotingda bor, hayotingda katta o'zgarish bo'ladi seni. Mana so'kinganlaring uchun juda qattiq javob berasan, Sulton. Ey Sulton, bitta gapni gapir. Agar seni mashina raund yutadigan bo'lsa, qaytib men bilan bahs o'ylamaydigan qilaman, o'zi qarab turasan. Bitta gapirsam bo'ladimi senga? Gapir. Sulton, lekin nima bo'lgan taqdirda men seni hurmat qilaman, og'ang. Yetkazsa gap. Bu efirda bu so'kinish boshqa nima qilish? Men seni hayotda hurmat qilaman, bo'ldi, tamam. Sen nima o'ylasang o'yla. Yomon qilaman seni, paxta qo'ymaydi, yetim so'kinib so'kinib. Yo'q, paxta qo'yishdan emas, 2021 yillar men seni bilan o'ynashni orzu qilgan bo'laman, lekin mana o'ynadim, endi men seni sikaman. Aho, rosa bergim kelyapti senga. Orzuingga erishdingmi endi? Qarqadir bo'l, hamma ekranga like bosin. Hamma ekranga like bosin-da. Mana so'kinganlaring uchun hamma o'rnimdan qarab jazolayman. Yo'q, sen qo'yaveringman. Hatto jazolayman. Go, go. Ekranga like bosinglar, endi ham. Like bilan. Bosinglar ekranga. Undan chiqish kerak, sizdan o'ylayapman sultaga. Mana so'kinganing uchun men seni qattiq jazolayman. Apo, mana yechim bu istaning uchun. Dakansa turadi bo'lo, bo'lingdagi. Dakansa turadi. Sen hozir bitta to'g'ri seni hozir. Ha, xo'p. Lekin mana so'kinganlaring uchun men to'g'ri hozir mana meni efirimda faqat oila bilan ko'radigan insonlarni yig'dim. So'kinmasdan efir qilib o'tdim. Sen yetim so'kinib olding, endi ham apo'mizsan, lata bosh. Lata bo'ling. Oradan ketma faqat. Men hech kim seni o'lingdan ketgan yo'q. Ey, bitta bosaylarga, onasining ichiga tashlab beraman, qaytarib turib. Qaytarib tashlab beraman, o'g'il bo'lmasa qaytarib tashlab bermagan. Bitta bosaylar shuni bitta solaylar. Lupoyga madrasa qilinglar, bitta solaylar. Men qaytarib tashlab beraman, qaytarib tashlab bermagan o'g'il bo'lmasa. Bitta solaylar. Tursin yo'q, yalang'a. Ey, onasining ichiga men TikTokdan foto paytdan bo'lmasman, men TikTokdan tashqari o'zimni pul mashinaga yuborta. Bitta bosaylar. Gap tesit. Gap tesit. Davay. Birinchi variant, sochingni olasan. Aha. Ikkinchi variant, 5 ta piyozni birdaniga shunday maydalab og'zingga tiqasan. 5 ta katta-katta piyozni maydalaysan, hammasini og'zingga tiqasan. Uchinchi variant, 10 ta tarelka yoki piyolani boshingga urib sindirasan. Yo'q. Mashina ham, mashina ham. Yani, si, boş, bu demek, omega, normal, si, yarın da, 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 yar